Petrus yazgan 2-chi xat, 1-chi bob. İsa Məsihning xizmatkori va elchisi bo'lgan menki Simon Petrusdan sizlarga salom. Sizlar bizning Xudoyimiz va qutquzguchimiz bo'lgan İsa Məsihning odilligi orqali biz bilan o'xshash qimmatli bir e'tiqodga muyassar bo'ldinglar. Sizlar Xudoni va Rabbimiz İsa'ni tonigan seri Xudoning sizlarga ko'rsatgan mehr shafqati va amonligi texmu oshqay. Biz İsa Məsihni haqiqiy toniganligimizdan u o'zining kuch-qudrati, ya'ni Xudoning kuch-qudrati orqali bizga Xudoning irodasi bo'yicha hayot kechirishimiz uchun ehtiyojli bo'lgan hamma narsani ato qildi. U bizni o'zining ulug'ligi va esil fazilati bilan chaqirdi. U o'zining ulug'ligi va esil fazilati orqali bizga nihoyat ulug' va qimmatlik va'dalarni berdi. Bular orqali biz bu dunyodagi insonlarning bu mug'ur havaslaridan kelib chiqqan axloqsizlikdan qutulib, Xudoning tabiatiga o'xshash tabiatga ega bo'la olamiz. Shunga sizlar butun kuchinglar bilan e'tiqodinglarga esil fazilatinglarga Xudo to'g'risidagi bilimni, biliminglarga o'zinglarni boshqarishinglarga sabrchanlikni, sabrchanliginglarga Xudoga bo'lgan ixlosmandliginglarga qarindoshlarni suyishinglarga boshqalarga mehr muhabbat ko'rsatishni qo'shishga tirishinglar. Chunki sizlar bu xususiyatlarga ega bo'lsanglar, shundaqla bu xususiyatlarni hayotinglarda texmi yetildirsanglar, sizlarning Rabbimiz İsa Məsihga bo'lgan tonishinglar ahamiyatsiz bo'lmaydi. Aksicha, hayotinglarda yaxshi natijalar borliqqa keladi. Bu xususiyatlarga ega bo'lmagan kishi faqat burnining uchini ko'ralaydigan yoki ko'r kishiga o'xshaydi. Undaq kishi burunqi gunohlaridan pok qilinganligini unutgan bo'ladi. Ey qarindoshlar, Xudo sizlarni o'zining muqaddas xalqi bo'lishga tanladi va chaqirdi. Shuning uchun sizlar o'z hayotinglarda buni isbotlashga tirishinglar. Mana shunda qilsanglar, hech qachon e'tiqod yo'lidan chetnab ketmaysizlar. Rabbimiz bo'lgan qutquzguchimiz İsa Məsihning mangulik podshohligidimi qizg'in qarshi elinsizlar. Shunga garchi sizlar bu ishlarni bilgan hamda o'zinglarga yetkazilgan haqiqatda chin turayotgan bo'lsanglarmi, men yanila har doim bu ishlarni esinglarga samoqchiman. Hayot vaqtimda bularni saminglarga selib, sizlarni o'yg'itib turishni loyiq ko'rdim. Rabbimiz İsa Məsihning burun manga ayon qilganidek hayotimning pat orada oxirlashganligini bilib turibman. Sizlarning bu ishlarni men bu dunyodan ketgandan keyinmi har doim esinglardan chiqamasliginglar uchun kuchimning boricha tirishyapman. Biz elchilar sizlarga uqtirgan Rabbimiz İsa Məsihning kuch-qudrati va qaytib keldiganligi to'g'risidagi haqiqatni hargizmi o'zimiz o'ydirib chiqmadik. Biz İsa Məsihning shon-shuhratini o'z ko'zimiz bilan ko'rganmiz. İsa Məsih muqaddas tog'da Xudo otimizning shon-sharaf va ulug'liqqa erishganda, ulug' Xudoning bu mening suyimlik o'g'lim, men uningdan xursandman degan ovozi anglandi. Shu chaqda biz muqaddas tog'da İsa Məsih bilan birga bo'lg'ashqa arshdan kelgan bu ovozni o'z qulog'imiz bilan angladik. Shuning bilan biz burunqi payg'ambarlarning
İsa Mesih haqida aytgan so'zlarining ishonchli ekanligini haqiqiy tushundik. U so'zlarga quloq solsanglar, yaxshi qilgan bo'lasizlar. Chunki tong suzilguncha, ya'ni tong yultuzi İsa Mesih kelib, qalbinglarni to'liq yoritguncha, bu so'zlar xuddi qorong'ulikda yo'lni yoritib beradigan chiroqqa o'xshash chaqnab turdi. Shuni eng muhim deb bilinglarki, muqaddas yozmalardagi vahiylarni payg'ambarlar o'zlari o'ylab chiqqan emas. Chunki har qandoq vahiy insonlarning irodasidan kamaydi. Aksicha, ular Xudoning so'zlari bo'lib, muqaddas ruhning ta'sirlantirilishi bilan yetkazilgan. 2. bob. Burun İsrail xalqi ichida soxta payg'ambarlar bo'lganidek, sizlarning oranglardimi soxta ta'lim berguvchilar maydonga chiqdi. Ular odamlarni halok qiladigan soxta ta'limlarni oranglarga yoshirun kirgizdi. Ular hatto o'zlarining gunohlarining badilini to'lab, jinini qurbon qilgan Rabbnimi rad qildi. Buning bilan ular tezla o'z beshiga halokat keltirdi. Nurg'un kishilar ularning sharmandaligiga egishib ketdi. Bu soxta ta'lim berguvchilar sababidan İsa Mesih va uning haqiqat yo'li haqoratga uchraydi. Ular oshko'z bo'g'ashqa, o'ydirma so'zlar bilan mol-mulkinglarni talon-taroj qiladi. Xudoning ularga beradigan jazosi burundan tayyordir. Ularning halokati bo'lsa, kechiktirilmaydi. Xudo gunoh sodir qilgan farishtalarni ayab qo'ymadi. Balki ularni do'zaxga tashlab, ularni so'roqqa tortguncha qorong'u o'nkirlarda solab qo'ydi. Xudo qadimki zamonlarda yashagan kishilarni ayab qo'ymadi. Ular gunohga berilgan bo'g'ashqa, Xudo dunyoni kalkun bilan g'arq qilib, ularni jazoladi. Xudo faqat shu zamondagi kishilarni haqqoniylik yo'liga minishga da'vat qilgan Nuh payg'ambar va uning oilasidagi 7 kishini saqlab qoldi. Xudo keyin yana Sodom va Gomorra shahridagi kishilarni jazolab, ularning shaharlarini ko'ydirib, kul qilibdi. Xudo mushundoq qilish orqali gunoh yo'lda manganlarning qandoq jazolarga uchraydiganligi to'g'risida keyingi avlodlarga ibrat berdi. Lekin Xudo bu ikki shahardagi kishilarni jazolash bilan bir vaqtda ularning shahfoniyliklaridan yirgangan ham to'g'ri yo'lda mangan Lutni qutqizgan edi. Ashundoq kishilarning ichida yashagan bu durust odamning qalbi anglagan va ko'rgan razil ishlar tufaylidan har kuni azoblanadi. Shuningdan ko'rib olamizki, Xudo to'g'ri yo'lda manganlarni ular duch kelgan sinoqlardan qandoq qutqizilganligini biladi. Shuningdek, Xudo so'roq kunigacha gunoh yo'lda manganlarni jazolashni, qandoq davomlashtirishni, bo'libmi chirik havaslarga berilgan va Xudoning huquqiga sal qaragan hilqi soxta ta'lim berguvchilarni qandoq jazolashni biladi. Ular o'zini cho'ng tutib, mag'rurlarcha ish qiladi. Ham arishdagi ulug'larga haqorat qilishdan qo'rqmaydi. Hatto kuch-qudratda bu soxta ta'lim berguvchilardan hasilab ustun bo'lgan farishtalarmi Xudoning oldida arishdagi bu ulug'larga tuhmat chaplab, ularni ayblamaydi. Lekin bu soxta ta'lim berguvchilar o'zlari tushunmaydigan ishlar ustida xohlagancha kufrlik qiladi. Bu kishilar xuddi ovlanib, bo'g'izlanish uchun tug'ilgan yovvoyi hayvonotlardek aqlsiz keladi. Hamda bu yovvoyi hayvonotlarga o'xshash halok qilinadi. Bu kishilar boshqalarga qilgan
nohaqchiligiga tushliq jazoga uchraydi. Ular hatto kunduzi ochiq oshkora holda aysh ishrat qilishni lazzat deb hisoblaydi. Bu kishilar sizlar bilan bir dasturxonda o'tirganda sizlarni oldiganligidan zo'qlanadi hamda sizlarga nomus va dog' keltiradi. Ularning qalbi zinaxo'rlik havasini bilan to'lgan bo'lib, to'xtamasdan gunoh sodir qilib turadi va e'tiqodda ojiz kishilarni ozdiradi. Ularning qalbi oshko'zlikka ko'nib ketgan bo'lib, ular Xudoning la'natiga ketganlardir. Ular Beorning o'g'li Bilamning yo'liga minib, to'g'ri yo'ldan ketnab ketdi. Bilam pulparast bo'lg'achqa yomonlik qildi. Uning qilgan gunohlari tufaylidan Xudo uni aybladi. Xudo uning eshigini zuvonga keltirib, bu payg'ambarning qilmoqchi bo'lgan ahmoqlarcha ishini to'sidi. Bu soxta ta'lim berguvchilar qurib ketgan buloqlarga va guldiriba yomg'ir yo'q bulutlarga o'xshaydi. Xudo ularga qop-qorong'ulikda joy hozirlab qo'ydi. Chunki ular yolg'on yovdoq so'zlar bilan maqtinib, o'zini xato yo'ldan yengila tatqonlarning shahvoniy havasini qo'zg'atish bilan ularni ozdirdi. Ular ozdirganlarga sizlar bizga o'xshash mushundaq qilsanglar, haqiqiy erkin bo'lsizlar deb va'da qiladi. Lekin ular amaliyotda chiriklikning qullaridir. Chunki odam nemi tarafidan bo'ysundirilgan bo'lsa, shuning quli bo'ladi. Agar biri Rabbimiz bo'lgan qutqizuvchi Ayso Masihni tonish orqali bu dunyoning nopoqliklaridan qutulib, keyin shundoq nopoq ishlarga yana qayta kirishib kelib, shu nopoqliklarning quli bo'lib qolsa, uning keyingi holi dastlabkisidanmi yomon bo'ladi. Chunki haqqoniylik yo'lini bilib turib, o'ziga yetkazilgan muqaddas amrdan yuz o'rgandan ko'ra, bu yo'lni zodila bilmagan yaxshi. Uning yomon yo'lga qaytqini dal hikmatli so'zlarda aytilganiga o'xshaydi. Ish oylanib, o'z qusug'ini yer va yana cho'shqa yuyunib chiqibla patqaqda eg'inar. Patqaqda 3-bob. Qadrli qarindoshlar, hozir sizlarga yozayotganim 2-xetimdir. Har 2 xetimda bu ishlarni saminglarga selib, sizlarni to'g'ri fikr qilishga yetaklashga tirishdim. Muqaddas payg'ambarlarimiz burun aytgan so'zlarni va qutqizg'uchimiz, ya'ni Rabbimiz Ayso Masih elchilar orqali bergan amrlarni esinglarda tutishinglarni so'rayman. Eng muhimi shuni bilishinglar kerakki, oxir zamonda o'zining yomon havaslarining kayniga kiradigan, sizlarni masxara qiladigan kishilar chiqadi. Ular sizlarni Rabbinglar, men qaytib kelaman degan-ku. U qani? U qaytib kelmadi-ku. Bobolarimiz olamdan o'tib toki hozirgacha hamma ishlar o'xshash bo'lib, dunyo oxirida bo'lgan vaqtdan hech qanday farqi yo'qdir deb masxara qilishidi. Holbuki ular eng qadimki zamonda Xudoning o'z amri bilan osmonni yaratganligini va yerning sudun ham suv orqali borliqqa kelganligini qasdan unutuydi. Xudo suv bilan, ya'ni kalkun suyi bilan Nuh payg'ambar yashagan dunyoni g'arq qilgan edi. Xudo yanila o'z amri bilan o'zining yo'lda mamg'anlarning so'roqqa tortilib, halok qilingan osh kunda osmon bilan zaminning o't ko'ydirilishini belgiladi. Shunga osmon bilan zamin ta shu kungacha saqlanadi. Qadrli qarindoshlarim, shuni unutmanglarki,
Rabbimiz vaqtni cheklimisiga uchirmag'ashqa, uning nazarida bir kun 1000 yildek, 1000 yil bir kundakdir. Rabbimiz hargizmi ba'zilarning o'ylaganidek o'zining qayta kelish to'g'risidagi va'dasini o'rindashni kechiktirgani yo'q. Balki u sizlarga kengchilik qilish sababidan texi qayta kelmadi. Xudo hech kimning mangu halok bo'lishini xohlamaydi. Balki u barliq insonlarning tavba qilishini xohlaydi. Lekin Rabbimiz Ayso cho'qim qaytib keladi. Bu kunning kelishi xuddi o'g'rining kelishidek kutilmagan vaqtda bo'ladi. U kuni butun osmon qattiq guldirilgan ovoz bilan g'oyib bo'ladi. Osmon jismlari kuyib tugaydi. Zemin va uningdagi butkul narsalarmi kuyib gumron bo'ladi. Hamma narsa mana shundoq yo'qoladi. Undaqda sizlar qandoq odamlardan bo'lishinglar kerak? Sizlar pok yashab, Xudo yo'lda mangadigan odamlardan bo'lishinglar kerak. Sizlar qiyomat kunini intizorlik bilan kutib, u kunning tezroq kelishi uchun bor kuchinglar bilan Xudoga xizmat qilinglar. U kunning kelishi bilan butun osmon kuyib tugaydi. Osmon jismlari mu shiddatlik o'tda erib yo'qaydi. Lekin biz Xudo va'da qilgan yangi osmon zaminni intizorlik bilan kutyapmiz. U yerda faqat haqqoniylik yo'lda mangdiganlar yashay oladi. Shuning uchun ey qadrli qarindoshlarim, bu ishlarni kutyotgan ekansizlar. Xudoning oldida ayibsiz va qusursiz yashashqa hamda Xudo bilan inoqlikni saqlab kelishqa tirishinglar. Rabbimizning kengchilik qilishini ko'p odamlarning qutqizilish fursati deb bilinglar. Bu dal qadrli qarindishimiz Pavlusning o'ziga ato qilingan aql farosat bilan sizlarga yozg'iniga o'xshashdir. U barliq xatlarida bu ishlar haqida to'xtalgan. Uning xatlarida tushunish tas bo'lgan ba'zi joylar bor. Xudo to'g'risidagi bilimi oz va e'tiqodi ojiz kishilar muqaddas yozmalarning boshqa qismlarini burmilgandek, uning xatridagi tushunish tas bo'lgan joylarni burmilab tushundirdi. Boshunda qilganlar o'ziga halokat elib keladi. Qadrli qarindoshlarim, bu soxta ta'lim berguvchilar to'g'risidagi ishlarni oldin ola bilgan ekansizlar. Bu razil odamlarning xato ta'limiga agishib, mustahkam maydonlarni yo'qotib qo'yishdan hoshyor bo'linglar. Aksicha, e'tiqodinglar Rabbimiz bo'lgan qutqizuvchimiz Ayso Masihning mehr shafqati va uningga bo'lgan tonishinglar orqali davomliq o'sib borsin. Barliq shon sharaf Rabbimizga abadil abad mansub bo'lg'ay.